Здесь там стойка там. Ana piyoda, hushyor bo'lasiz, hushyor bo'lasiz. To'yimizning qahramonini ko'ramiz. Borasiz. Toy 1 million so'm, qaytasiz. Mana chekroq oling, avtomobilni oling, kelyapti. Avtomobilni olinglar, orqadan kelyapti. Qani piyoda, hushyor bo'lasiz. Yengil mashinani olinglar, olinglar, komandir oling, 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 kelyapti yuqori martaga. Mana o'ng chapga qarab burib keting. Dilmurod polvon, boshini tashlagan polvon, oxirini ham tashladi, omon bo'lsin. Boshini boshlagan polvonimiz, beg'ubor polvon bu polvonimiz ham. Berdimurod polvonning o'g'li, Dilmurod polvon. Qirg'iziston. Qirg'iziston boshqar akamizni mashhur olmosi bilan tashladi. Toy 1 million so'mga. Toy 1 million so'mga. Baxtiyor akamiz olmasida, mashhur olmasida. Keldi oxir. Qani oxir. Bobur Shoh mahkam bo'lasiz. Bobur Shoh. Avtomobil 5 million so'm. Ana Baxmal Joni polvon, harakatingizni qiling, muxlislar kutyapti. Avtomobil Savonga yaqin joyda, maydon markazida. Ana mahkam. Kim mana polvon? Qaysi polvon? Qani Muxtor polvon, Muxtor mahkam bo'lasan, Muxtor. Muxtor polvon mahkam bo'lasan, oxirigacha mahkam bu. Qani, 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 qani Muxtor polvon.